Endi shoir Abdurahim Abdullahning So'niq qilish nomli she'rini anglanglar. Ostimda shoqiroq daryo oqidi. Eshib bormoqdiman bir tik davondan. Oldimda bir so'niq qilich yotidi. Bilmayman yodikor qaysi zamonda. Qilichning yerimi tuproq ostida. Yerimi olmasdak turdi chaqnoq. Bu qadim janglarning yoldomisini hayajon ilkida oldim avaylab. Titrdi qo'llarim, to'nidi yurak, hilol oy agmisidek agri qilishni. Zotimning hitlari keldi gupildab, bilmadim qay holda nafas elishni. Qilishning bisida quyosh jilvisi, balqidi iftixor, balqidi zarnur. Jaranglab sunğaşlı jangda armansız, süzük sunig'ida kulidi g'urur. Tavlangan bu qilich egilmas bo'lib, jasurlar vatanining o'choqlaridan qasam suyi ishgan chiqib o'choqdim. Ahu ko'z madadkor buloqlarida keltirgan qilishni bu tik davonga. Vatanning sevgisi janglagi chillab, sungan chig'idimi rishti uzilmay, tavarruk tuproqni otdi quchoqlab. O'yladim, shundoqmi qilishlar borki, bir qatim qinidim chiqolmaydigan, bossi yo vatanga paskina oyoq, qisos qahri bilan chaqnamaydigan. Xiyolchan tikildim so'niq qilishqa. Aynakdek tig'idim ko'rindi jangga. Bu qilich shir sifat bir qo'lida. Dushmanga vaylundim bermakda elda. Chiqidi shivirg'an o'q usi sado. Umidning zarbida qalqon qaltirar. Takkanda gazlashgan har bir qilishqa. Bu qilich bisidim chaqmoq yoldirar. Ah qismat, jang arasında o qilich. Janggohni larziga soldi shu sada. Tog'lardan tog'larga urildi aksi. Har tog'da bir qilich sung'andek bo'lib. Quyoshni qaraydi sung'andi qilich. Zafarning yuziga tortildi niqob. Batur ot ustidan g'ulidi bassiz. Kishnidi dulduli zarli chekira. Qani u bahodir qaridim ko'kka. Qani u qilishga munosib ardab. Quyoshdan nurlardan izladim uni. Uningdek o'g'lonni yutmaydi yerda. Xayriyat qiyoga aylanibdi u. Qilishning dasti qatli ilkida. Tantani qiladi erlik tasviri. Mermerdek yaltırab turgan çekidi. Şehitning bo'ynidan tepchigan qollar. Daryoga yoqutdek tushar tomchilar. O'qchidi yuzimga daryoning suyi. Bildimki u meni